Alaykum yurtdoshlar, YouTube, Instagram podpischiklari. Mana ko'ring, har xil turda bosh kiyimlarimiz bor. Kimga nima kerak bo'lsa zakaz qilaverasizlar. Norka telpak, antik sur telpakimiz, kepkalar har xil turda bor. Zakaz qilaverasizlar. Nomerim 93lik 466 81 87. Telefon qilaverasizlar. Kim ko'rayotgan bo'lsa bitta like, podpiska bosib yuboring. Kengroq tarqaladi. Ko'ring. Kimga nima kerak bo'lsa zakaz qilaverasizlar. Hamma nimamiz bor, bosh kiyimimiz har xil turda. Hamma yerga dastavkamiz bor, taksilar bilan pochta orqali chiqarib yuboraveramiz.